Bugun barchani birdek tashvishga solib kelayotgan giyohvandlik moddalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilish bilan bog'liq jinoyatlarga qarshi kurashda huquqni muhofaza qiluvchi organlar, xususan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan ham ushbu illatga qarshi ayovsiz kurash olib borilmoqda. Jumladan giyohvandlik vositalari, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish tezkor profilaktik tadbiri doirasida ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti, Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda Marhamat tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Unda Marhamat tumanida yashovchi 2 nafar shaxs 288 gram gashish giyohvand moddasini 3500 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Bundan tashqari tezkor tadbir natijasida ushlangan shaxslar o'zlarining yashash uylarida og'irligi 306 gram gashish giyohvand moddasini saqlab kelayotganliklari ham fosh etildi. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida umumiy og'irligi 594 gram gashish giyohvand moddasi daliliy ashyo sifatida olindi. Mazkur holat yuzasidan Marhamat tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.